Mamlakatimizga sovuq havo oqimining kirib kelishi va qalin qor yog'ishi natijasida yo'llarda hosil bo'lgan muzlarni ko'chirish, avtomobillarning xavfsiz harakatlanishini ta'minlash ishlari olib borilmoqda. Navbatdagi lavhamiz ichki yo'llar, ko'p qavatli uylar oldida olib borilayotgan ishlar haqida. Poytaxtimizdagi Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan Uyg'onish mahallasi hududida ichki yo'llar va ko'p qavatli uylar atrofida qorlarni tozalash ishlari olib borilmoqda. Mahallada 40 dan ortiq ko'p qavatli uylar joylashgan. Boshqaruv servis kompaniyalari hamda obodonlashtirish boshqarmasi xodimlari hududda istiqomat qilayotganlarga qulaylik yaratish, mashinalarning erkin va xavfsiz harakatlanishini ta'minlash uchun barcha choralarni ko'rishmoqda. Bir vaqtning o'zida 3 ta vazifani bajara olish quvvatiga ega maxsus texnikada yo'llar tozalanmoqda. Tikayotda ishlashadi obodonlashtirishdagi. Boshqaruv servis xodimlari ham xizmat qilishyapti. Kun sovuqiga qaramay, ularga men minnatdorchilikni bildirmoqchi edim. O'zim ham ertalab chiqdim. Mana hozir sal optov bo'ldi. Mana endi baribir men yengillashyapti-da. Mana ko'rasizlar, muzlar bu yerda. Sirpanchiq insonlar chiqa olmaydi. O'shlar ham yurish olmayapti, mashinalar ham yurmayapti mana. Rahmat. Uylar atrofidagi yo'laklarni tozalash, kirish qismidagi sumalaklarni tushirib, xavfsizlikni ta'minlash ishlari Chilonzor tumanida ham olib borilmoqda. Yo'laklarga tuzlar sepilib, muzlarni ko'chirish ishlari davom etyapti. Shu o'rinda fuqarolarimiz hamda haydovchilardan xavfsizlik qoidalariga rioya qilish, piyodalar yo'l qoidalariga amal qilishlarini so'rab qolamiz.